Tak, ortalar. Nabatta biz pak avtomobili. Avtomobilimiz orada. Tak, şoklar bor. Piskeleri. Balon holati yaxshi. To'rt yumshoq. Aka, yili necha dediz? Yilini hozir so'raymiz. 2012 yilmi, 5-da so'raymiz hozir. Xo'p, oyna ko'tarishlamiz elektronik. Lenonimlar ko'rib tashlangan chexollar davatsiz-ku. Ko'rinishi. Так, задний камера его. Yili 2012 yil. 120 000 km yurgan, maktab holati, mejiga putlar, mexanika bari chexollar zavodski Lenonim bo'lgan. Так. 120 000 km yurgan. Metan o'ylanmaydi. Yo, metan yo, benzin. Так, akkumulyator, kurtilar, ularga kerak, tanklari bor. Qolishi. Aytamini kraskasi bormi? Bitta qanot narx qanchaga? 800 so'm. Kami bor. Variant batilgan kelishoramizmi? Kelishaman. Dokumentda muammo yo'q. Xolos generallik. O'zingiz nomingizda telefon nomeringiz aka? 7-lik. 97-lik. Yili 12. 210. 210. 0708. 0708 bozoringizga bersin. O'rtoqlarning variantga ham kelishamiz ishdi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Xo'p, dehqonchilik bu do'stlar. Xo'p, o'rtoqlar, navbatdagi Spark avtomobilini ko'rib turibsizlar. Yil 2011-yil, Qo'qon avtomashina bozori. Aka, ikkinchi pozitsiyami? Tak, balonlari, diskalarni ko'rsatdim. Buni kraskasi bormi aka? Kraskasi bor aka. 30%. 30% kraskasi bor. Ikkinchi pozitsiya bu? Tak, gazlari bo'lsa kerak, xolasi. Salonimizni ko'rsatib beraylik. Tak, oyna ko'tarishlamiz elektronik Lenonimlar, chexollar bo'lgan. Salon ko'rinishi, ko'rinishlar, hozir bitta ko'rsatib beraylik. Tak, gazini barcha ko'rsatamiz, qora gazi bor. Nasta xo'sh. Oldi ko'rinishi, Lenonimlar, chexollar 318 000 km yurgan, maktab holati, mexanika, bari chexollar yaxshi, ya'ni ideal holatda. Tak, gazini bitta ko'rsatib beraylik. Gazi bor, ko'rdinglar, zapiskasi yo'q. Ya'ni kelishgan holatda gapirsalaring, zapiskani qo'yib berishar ekan. Motorni ko'rsatib beraylik. Akkumulyator, motori, konsoli, rasxoti yo'q. Oladi menada, xudo xolasa. Bu narx qancha ekan? Narxi 5000 dirham bor. Kami bor. Bo'lishi 5000. Variant batirgan kelishamizmi? Narxqa. Batirga bo'laradi-yu, variant yo'q. Qanaqa moslashib qo'yib batir qilamiz? Farqi yo'q, aka. Dev bo'lsa bo'lsa bo'ldi. Yetmay qolsa biror oyga variantga kelishamizmi? O'zaro? Biror oyga bo'lsa bo'ladi. Biror oyga bo'lsa kelishamiz. Dokument bitta muammo yo'q, qolisi generallik. Yo'q, aka, oldi sotib bo'ladi. Oldi sotib bo'ladi. Telefon nomeringiz aka? 91-lik. 91-lik. 124. 34. 95. 95 bozoringiz bo'lsa, o'rtoqlar qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. 108 000 yurgan ikkinchi pozitsiya. 3-chi pozitsiya 2015-yil. Tak. Mejiga punktlari bor. Topqizimiz soqlarimiz 3-chi pozitsiya yil 2015-yil. Tak, zadni kameralar, kraskasi radnoy. Balonlar yangi, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Tak, zadni kameralar ko'rsatdim. Gaz qo'yilgan o'rtoqlar. Zapaska kuluch damkrati, ya'ni hamma yo'g'i bor ekan. Tushunarlik. Tak, salonni bitta ko'rsatib ketdim. Oyna ko'tarishlamiz elektronik Lenonim yo'q, qo'l tashlangan chexollar davatsiz-ku, yana o'ziniki. Bitta salon ko'rinishi. Tak, oldindan bitta ko'rsatib ketdim. 3-chi pozitsiya yil 2015. 18 000 km yurganmishdi. Salon holati yaxshi, mexanika, chexollar ideal, ya'ni normal holatda. Xo'p, motorni bitta ko'rsatib ketdim. Akkumulyator, motori, abistomiz bor, konditsioner, rullar gidravlika. Aka, buni narxi qancha ekan buni aka? 6800. Kami bor. Variant batirgan kelishamizmi? Kelishamiz. Aka, biz 3500 4000 dollar pul bo'lsangiz, bankga beramiz. Bankga beramiz. Xolasi 1 yilga imkoniyatga qarab 2 yil birigacha kelishaveradi. Naqqaki 6000 atrof qilib bilsan ekan degan aloqasi bo'lsinmi? Yo'q, 6600 bo'lsa beramiz. 6600 naqqa bo'lsa beriladi. Lekin bitta muammo yo'q. Xolasi generallik, xolasi davenis. Telefon nomeringiz aka?
97'lik. 557. 06. 06. Bazar özgürsün ortalar. Kızıkalılar bursa. Yani 4000 dolar pül bu en songe. Bankı bir almış işte. Kızıkalılar bursa. Allah'a geçip kelisiyle böyle. Tak ortalar. Nabattaki Spark avtomobili. Kurtuluşta 2010 yıl. Topuklu şoklarımız. Yani 20% kraskası var. Diski halatı, balonlar yaxşı, turt yaxşı balon qo'yib qo'yishdi yangi. Oh, mana orqa ko'rinishi. Aka gazi bor-a buni. Arqasini ochib yuboring, sen ochiq ekan. Hop, zapasik kirishda ham krati bor. Aka shu mikrofon pasetib turasa, bizga mumkin emas mikrofoni. Oyna kutaksamiz elektronik linonum yok, korup taşlangan. Çiholler yaxshi holatda. Bu yurgan ana qancha ekan buni? 180 000. Tak, oyna kutaksamiz ko'rdinglar. Rollari, magnitofon holati, 185 000 km yurgan, mexanika bari chiqib holati yaxshi. Tak, akkumulyator, motori Kullar gitirle kök, kansaneri bu, gaz koyulgen. Ama bakalım, korkusla. Hakim atı orada nasıl kutmağım? Ola demin abi. 20 Nah, kanca ki? Nah, 5200 kama bu. Variant var dergen, keliş oramız mı? Keliş oramız. 2,5-3 bin dolu pülü ben songe, variantı bir oramız mı? Kanca geçe, 6 ay, 1 yıl, 5 ay. Turo geçe, uzora variant gen, keliş oramız. Daki bitti mamma yok. Olası gindir alınlık, olası da veriniz. Telefon numarız ege? 91'lik 154 15-15 bazarız besin ortalı 2,5-3 bin dolar pülü bu insonga yani tur oya geçip variant kesi fark olama dizge abunacılar bursa Allah'a geçip kelisiyle bulan ortalı Nabattaki Spark avtomobili 2019 yıl Kürtürk'te kas kas tozu tak topuzlu şokları bu balonlar diski halatı Gaz qo'yilmagan ortalar hali. Aka gaz qo'yilmagan bunga. Gaz yo'q va benzinda. Salon ko'rinishi oyna kutaksamiz elektronik linonumlar bor, ko'rib tashlangan chexollar. Salon ko'rinishi. Yurgani qancha ekan? 70 000 km yurgan tushunarlik rollari korpuslar magnitofon holati mexanika bari chexollar lenovo ko'rigi bor. Bezganlari ham bor ekan aka. Tak, akkumulyator, motori, abistormiz, kansaner rollar gidralik. Motor, rangi oq. Yurgani 13 km. Bu narx qancha ekan? 7300 kami bor. Variant batterga ham kelish oramiz. 4500 pul bor, qolganini o'zaro variant qila olamiz. 2-3 oyga. Uzoq variant qila olamiz. Qaror oyga yetsiz kelish oramiz. Qaror oyga o'zaro variant kelish taklifda muammo yo'q. Xolasi generalli, xolasi davomli. Telefon nomeringiz aka? 99'lik 037-06-14 Bazarız bir sonra dolar Kızı kalla bası Allah'a geçip kelisiyle böyle Ova orta dolar Nabattı Kispak avtomobili Kortuşta kokan avtomobili Bazarından 2013 yıl Balon diskası Dayak şoklarını kortuşta topumuzda Bir kadar konuşu Aka gazi bor-a? Gazi bor. Tushunarli. Oyna kutaksamiz elektronik linonum yok, qo'rib tashlangan chexollari gazi bor deb arqasi qulib ekan. Tak, bu yonlarni bitta xato ko'rsatib ketaylik. O'rtoqlar, qo'rib tushdi. Oldi ko'rinishi ikkinchi pasi, oyna kutaksamiz elektronik rollari 131 000 km yurgan. Magnitofon holati, mexanika bari, chexollari ya'ni ideal holatda. Aka kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza. Kraskasi radmi? Tak, akkumulyator, motori gaz qo'yilgan. Aka motordan rasxod bormi? Oladi, minadi, xudo xolasa. Buni narx qanchaga?
6,500 kami var. Variant batirgan kelishamiz aka? Aka bir 4000 atrofida pul bo'lsa-ga aloqa qilsinmi? Bankga beraman. Qolganini bankga kelishamiz. Aka bitta muammo yo'q. Telefon nomeringiz aka? 91lik 699 42 78. Bozoringizga bersin. O'rtoqlar ko'rdinglar, ya'ni bankga 4000 dollar pul bo'lsa-ga, ya'ni bank qilaman degan obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Yil 2013-14. Kraskasi? Toza. Toza. Bo'ldi. Xo'p, mana o'rtoqlar bir qator ko'rsatib ketdik, yana atrofni aylantirib. Tak, balonlari ishga holati yaxshi. Tak, orqa ko'rinishlarni bir qator ko'rsatib ketdik. Detallari bor. Gazi bor. Zapaskasi. Yo'qib kelish bo'lsa, zapasga qo'yib beraveramiz, aka xudo xolisa. Bo'ldi. Oyna ko'tarishlarimiz elektronik chexollar. Linonim yo'q, qo'rib tashlangan. Bir qator ko'rinishi. Xo'p, 130 km yurgan o'rtoqlar ko'rdinglar, maktab holati yaxshi, mexanika chexoli, ya'ni bari chexoli yaxshi. Yerini. Akkumulyator, motori, rulniki. 2013 ko'rdi. Xo'p, akkumulyatorda rasvot yo'q. Oladi, minadi. Bunda qanchaga? Bunda rasvot deganda shu. 6,5 mingdan tushib beramiz. Tamam bor. Variant ham kelishamizmi? Variant yo'q-ku, bank bo'lsa. Bank. 3,5 ming, 4 ming dollar pul bo'lsa-nga bankchi kelib chiqaradi. Taki bitta muammo yo'q. Taki bitta muammo yo'q, xudo xolasa. O'zingiz nomlaringiz general beramiz. Tushunarli. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik. 983. 983. 17. 17. 70. 70 bozoringizga bersin o'rtoqlar, qiziqqanlar bo'lsa. Aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, navbatdagi Spark avtomobilini ko'rasiz. 2012 ko'rinishdingizmi? 2012 ko'rinishinchi. Tak, bir qator holatini ko'rsatib ketaylik. Tom qismida shoxlari bor. Ya'ni 50 partiyada, ya'ni Namanganning mashinasi. Aka, gazi bor-a buni, aka? Bo'l, oyna ko'tarishlarimiz elektronik chiqpaysi. Chexol holati yaxshi, linonim yo'q, ko'rib tashlangan. Taslam ko'rdinglar, rullari, maktab holati yaxshi, mexanika chexollar. Aka yurgani qancha ekan buni? 12 akkumulyator, motor holati, konditsioner bor, rullar gidrolikki. Yili necha ekan? Naki yo'nuch ekan aka. Aytaman, kraskasi qanaqa bo'ldi? Kras bitta kiradi. Bitta kiradi, kraskasi yurgani qancha? 155,000. 155,000 km. Narx qancha ekan? 5800. Kami bor. Oz bor. Variant ham bartiga kelishamizmi? Kelishamiz. Variantga. Ular 2-3 oyga? Yo'q, ular. Biror oyga bo'lsa kelishamiz. 15-20 kunga. Bankka chaki, bankga kelishamiz. 3,5 ming atrofida puli borga bankchi qoladi. Bo'ldi, aka bitta muammo yo'q. Yo'q. Telefon nomeringiz? 94lik. 440 41 11. Bozoringizga bersin. O'rtoqlar, 3,5 ming, 4 ming dollar pul bo'lsa-nga, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Ey o'rtoqlar, lalosidan minaman deydiganlar bo'lsa, yil 2012, yil 2022-yil, Radnoy Kraska avtomat korobka, ya'ni yil yangisidan minaman deydiganlarga, balonlari, diski holati ko'rib turibsiz, yil 2022-yil. Balalı soruç başı avtomat korobka o'rtoqlar. Hal nomeram qo'yilmagan, zapaskalar tushmagan ham bo'lsa kerak. Duo qidini qaranglar, qidini. Aka buni yurgani qancha buni? Qancha? 564 km. Oho, oyna ko'tarishlarimiz ko'rdinglar, linonim yo'q. Talafallar. Hali zavod qana salapa qo'yib shunday cho'tib turgan. 564 km yurgan ekan. Mana o'rtoqlar, haqqoniy bo'lsa o'rtoqlar ko'ringlar, salapam knopkalar. Sizdan abagre avtomat korobka qo'llar ko'rdingizmi? Ya'ni salapam. Yo'mayo. Yangi-yangidagi hidi ham ketmayapti hali buni. Tak, akkumulyator, motor holati, abistomiz, konditsionerlar bor. 2022-yil Spark avtomobili bozorida yangi salapa hali hidi ham ketmadi. Aka, narx qancha ekan buni?
10500 ya. 10500 kami bor. Variant batilgan kelishib olamizmi? Naqqa. Telefon qursak kelishgan holatda sotib olamiz aka. Taki bitta muammo yo'q. Xolasi generalni xolasi o'tkazib olishaveringlar. Telefon nomeringiz aka? 91. 91lik 142 142 51 51 91. 91 bozoringiz o'rtoqlar, yil 2022 yil yangi Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, navbatdagi Spark avtomobili yil 2015 yil. Yani 50 Force kraskasi bor. Pul yengiroqdan, endi nimaga pul yengiroqni bilaman deydiganlarga. Tak, tovuqni shoqlarimiz bor, qator ko'rinishi. Gazlari bor. Gazlari bor. Tak. 50 Force kraskasi bor ekan. Salon ikkinchi payda uni ko'tarsamiz elektronik lenonumlar bor, chexollari yaxshi, qator salon ko'rinishi. 3-chi payda samaga bu? 2 maga? Ha, 3 ta, qaysi? 2-ni 3 qilgan ekanda zerashdi. Xo'p, 222 000 km yurgan, bakka holatlari, mexanika, chexollar zavodsku. Oldini ko'rdim. Bu qonda mashinasida. Tak, akkumulyator, motori, adistom, kontamer, rollar gidrolika. Motori generallik, generallik xolasi. Ta'minis qilaramiz. Ya'ni yil 2015 yil 50% kraskasi bor. Brat, bu narx qancha buni? Respublika sotib olamiz buni. Beraveradi. Qancha endi? Pul yengiroq qaytaring aka. Obunachilar mazza qilib minsin. Og'riz 5200 ga beramiz. 5200. 5100 da ham bo'ldi. 5000 ham bermadingiz. Yo'q, yo'q, 5100 ga. Puli borga aloqaga chiqursin. Buni ham aka bankga kelishaveramiz. Kelishaveramiz. 3.5 ming, 4 ming dollar pul bo'lsa, bank beraveradi. 2.5 ming pul bo'lsa ham chiqaradi. 2.5 ming dollar pul bo'lsa, bank chiqib kelaveradi. Telefon nomeringiz aka? 90308 40 09 bozoringizga bersin. O'rtoqlar, 2.5 ming dollar pul bo'lsa, Spark bo'laman deydiganlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi.